Rahmat. Oo, 2 saat oldu, 2 saat. Ya Kayzon kelmeydi acaba. Kayzoncha tug'ilgan kun qilganda uxmaydi. Unutib qapti bugun tug'ilgan kun var. Voy, yangi qani Kayzon? Kayzon bildirtmaymiz debdi do'qon emasmi, hozir kiyotdi. Bizning tayyorligimiz bitib qoldi, undan bo'lsa ma'qul. Tayyorlik bitib qoldi. Ma ballabek saqlab ketibdi va keldingizmi? Ma'qul, ha. Ma'qul, yaxshi. Tug'ilgan kuningizga muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak. Voy, rahmat amalga. Rahmat. Voy, чистый go. Voy, rahmat. Voy. Rahmat. Tezga. Muborak bo'lg'ay bu ya. Muborak bo'lsin. Baba. Rahmat chapasitdimi? Ya. Sizga rahmat ko'p. Rahmat. Voy, rahmat. Voy, rahmat sizga rahmat. Voy, rahmat. Rahmat. Hammalar ko'pdan ko'p rahmat. Chapasat. Azizim tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ömrünüz uzun bo'lsin, tinch salomat bo'lsin. Amsa tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ishlaringizning o'ngishli bo'lib ketishiga, texnik ro'naq tepishingizga tilak tilayman. Rahmat, tinch kelsin. Ma'qul. Amsa bu ishlar qaz qanday bo'lsin, maqishingda bor. Ma'qul. Ha, mush ishkanliki hamda tunji qatim billa, hamda to'y qilib, tunji qatim tug'ilgan kun o'tkazibsizlar. Ishkanlar mangu baxtli bo'lib, o'tishinglarni, xizmatinglarni o'ngishli bo'lishini chin qalbimdan umid qilaman. Shuning bilan birga hamda Kayzon bilan men billa ishlayotqili, Kayzonning ham turayotqili, hamda 3 yilda eshibdi. Hamda bundan keyingi ishlaringizning texnik qutuq bo'lishini, tiningizning salomat, baldirroq farzand bo'lishinglarni chin qalbimdan umid qilaman. Buningdan bak nachasa ko'klab ketishingizni chin qalbimdan umid qilaman. Rahmat, tinch kelsin. Rahmat. Men mamaya kelgili 6 oy bo'lib qoldi. Kayzondan shu tug'ilgan kunga tunji qatim qatnashdim. Tunigimnikin yaxshi o'tkazib berdi. Bugun men tug'ilgan kuningizga qatim muborak tilayman. Ishingizni o'ngishliq, keyingi yo'lingizning dag'dan menishiga, ishkanning mangu baxt ko'rishiga tilayman. Rahmat. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Kunlaringiz xushayotga, ishlaringiz o'ngishli bo'lsin. Men oldin qatim tug'ilgan kuningiz qatnashmoqqa, men qatim qatnashishdan xursand bo'ldim. Rahmat. Hammamiznikini salomat, ishlarimiz o'ngishli bo'lsa deb o'ylayman. Rahmat, chiqib xush bo'ldim, bak hayajonlandim. Mer feyzi ko'rinishlar, ishlar, romantik tuyg'ular bo'ldi. Hammalar jabat atibsizlar. Bak rahmat, sizga rahmat. Unda qolsa hammalarning ishlari o'ngishli bo'lsin, tini salomat bo'lsin. Tug'ilgan kuningizga muborak. Tug'ilgan kuningizga muborak. Tug'ilgan kuningizga muborak. Tug'ilgan kuningizga muborak. Rahmat ko'pchilik, hammalarga ko'pdan ko'p rahmat. Unda qolsa birdan yig'izdilar. Kim jiq pul tepishgan? Xo'sh. Bu qatim qutulgan kunimga ait yaxshi, nihoyat ahamiyatli bo'ldi. Shirkatga balam bak kuchapti, ayolim bak kuchapti. Hammalarga ko'p rahmat. Ham nurg'ulgan to'g'ridoshlar so'rash mumkin. Odamimiz ozlab qopti, kam bo'lib qopsizlar deb. To'g'ri, bu qatim tug'ilgan kunimda arzu xatlari bilan Hasanjon ishkisi yo'q bo'lib qoldi. Buning sababi qolsa hafta burun bu ishkisi ağırılıp chiqsaq, bizim ağrım ish qilsaq deganlik uchun men qo'shildim. Şun ularmı ağrıma öz aldığı iş qıvatıdı. Biz qeyb qağalarımız müşahede davamlıq lazıbayını tərəqqi qıldırış, alvasitini tərəqqi qıldırış məqsıda qeyb qaldıq. Onda ap qalsa iş kütübdüğa yaşla ap qalsa üzəmdənki film kesiciyat iqtidarım ba, ekran çıxışciyat iqtidarım ba deydik Allah ap qalsa oğul valdım bir nəpərini qubul qılımız film kesalaydıgan Raus xiqtar olsa maaş cihətdə qətli çataq yox. Anandikin qızvaldan 2 nəfər qubul qılımız ekranga çıxalaydıgan dadil, callıq anandikin film nömke salaydıgan qalsa onu mu qubul qılımız. Onda ap qalsa bevasitalatda alaqalaşsanlar buldu, uçur qaldı olsanlar buldu cuma. Ağrım uçur qısanlar sizlərni saqlayma. Onda ap qalsa muşunda van xon olsam, tərəqqi qısam, sizə əgəsən buldu deydi Allah. Muşu bək yaxşı fürsət. Sani faqat 3 madam qubul qılma məqətim cuma. Sizlərni tərəqqi qıldırıb bravo salatda şayağa, bütün aqsuğa, tun tutuşqa şençim kamil. Onda ap qalsa tez surət kilanglar sizlərni saqlayma.